Demak, qamamasdan sразу o'ldirdi. Keyin boshqa odam ish qilmaydi. Umrbod bergan bo'lardim meni qo'limda bo'lganda. Pedofillarni sразу yo'qotish kerak bo'ldi. Musht o'ldirishdir. O'lim? O'limdan boshqa jazo turi Yo'q, ularga. imkoningiz bo'lganda pedofillarga qanaqa jazo turini joriy qilgan bo'lardingiz? Pedofillarga o'ldirib yuborishdi. O'ldirib olish. Demak, qamamasdan sразу o'ldirdi. Keyin boshqa odam ish qilmaydi. Qiladigan odam bo'lmaydi. Qiladigan odam qo'rqadi, keyin qilmaydi. Qattiq ushlasa. Demak, o'ldirib olish. Umrbod qamoq jazosini qilgan bo'lardim. Umuman chiqarmaydigan qilib. Endi bizning davlatimizda o'lim jazosi yo'q. Umrbod bergan bo'lardim meni qo'limda bo'lganda. Pedofillarni sразу yo'qotish kerak bo'ldi. Boshqa yechim yo'q ularga. Ularni qanaqa jazo ko'rilayotganini sразу ko'rsatib, kamaytirish kerak. Ana qamoq jazosi nimalarga kam ular uchun yetarli emas. Demak, o'ldirib olish. Shunaqa qilish kerak. Imkoniyatingiz bo'lganda pedofillarga qanaqa jazo turini joriy qilgan bo'lardingiz? Nima u? Tushunmayman uni. Yo'q. Tushunmadim to'g'ri. Pedofil. Bilmadim. Pedofillar haqida ma'lumot yo'q. Rahmat. Bilmadim. Endi unaqa siyosatga aralashish Yo'q, agar mabodo qo'lingizda bo'lganda qanaqa jazo berasiz? Просто fikringiz. O'ldirish yoki bir umrlik qamoq jazosi, qiynash masalan. musht o'ldirishdir. Shunaqa bo'lsa kerak menimcha. Shunchaki umrbod qamoq Umrbod qamoq jazosi. shunaqa chiqarmaslik yoki bo'lmasa o'sha boshqa davlatlarda bo'lganda kimyoviy kastratsiya shunaqa usullar bilan jazolash. Ularga bilmadim. Misol, boshqa davlatlarda o'lim jazosi, umrbod qamoq jazosi bor-da. To'g'ri, endi Men O'zbekistonda nima qilishni xohlagan bo'lardingiz? Imkoniyatingiz bo'lganda. Mana bu aytsangiz, nima deydi? Shu narsa kuchga kiradi. Tasavvur imkoniyatim bo'lganda men ham yo'q borardim o'lim jazosi. Demak, o'ldirib yuborgan bo'lardingiz. Da. Pedofillarga qanaqa jazo turini joriy qilgan bo'lardingiz? O'lim? O'limdan boshqa jazo turi Yo'q, ularga. Mumkin emas, o'limdan boshqa jazo turi mumkin emas. faqatgina o'lim. Faqatgina o'lim.